Bolalar sal sekinroq, chiroyli hal qilsak bo'ladimi shu temani? Ana gaplashishimiz sandan so'raymizmi? Ne aralashyapsan sen? Onadan so'kinib yaxshi ish qilmayapsizlar lekin. Sandan so'raymizmi endi so'kishni? Aqlli. Sizlar bilan bir yerda gaplashmayotgan bolalar. Yuringlar, sizlar bilan zo'r joyda gaplashamiz. Nima gaping bor, shu yerda gaplashamiz. Qo'rqmanglar, o'ldirib qo'ymayman. Yo'q, qo'rqyapsizlarmi? Nima deyapti bu aka? Hayda. Tinchlikmi? Nima olib keldi bu yoqqa bizni? Sanmiding onasi so'kingan? Boshida o'ylamadingmi onasi bormikan, yo'qmikan deb. Ey, мужик. Mana shu bola hammamizga mana shu yerda erkak bo'lishni o'rgatdi. Tishi oldingi. Mani onamdan so'kdi dedilar. Onamdan haqorat qildi. Axir aybi man qilgan bo'lsam, onamda nima ayb, ey Allohning rasuli? Zaydni chaqirtirdilar. Bu yoqqa keldilar. San Bilolni onasidan so'kdingmi? Qora xotinni bolasi dedingmi? Yo Rasululloh, og'zimdan chiqib ketibdi. Bilmay qolman. Jahl ustida aytvoribman.